Assalomu alaykum, kanalimizga obunachilar. Mototsiklimiz lachin mototsikl bo'ladi. Bunda o'zining xalosida turgan vaqtida shiqirdab, undan tashqari paqillab o'chib yonib yotgan ekan, o'chib turgan ekan. Buni xudo xolasa dinamoni o'zgartdik. Tokatlarni tazadan qo'yib berib bo'lmadi, xudo xolasa. Bunun klapanida ish bor ekan. Klapanlarni kuydirgan ekan. Bu yerda ikkita klapan bo'ladi. Ko'p aka-ukalarimiz endi bratlarimiz telefon qilib so'rab yotdilar. Oddiy bir odamlar ham qo'ldan kelgancha ishlayajak bo'ladi, lekin bu sal xatarroq bo'ladi. Ishonchli ustaga ishlatsanglar yaxshi. Bu yerda ikkita klapan bo'ladi, mana ikkovi ikki xil rangda bo'lyapti. Mana biri kuygan, oq. Qizib yotdi. Cho'q. Mana bu abishni qop-qora bo'lib turibdi. Buni biz ikkovini sanab beramizdan bu yerda toza klapan bor. 200 ga klapan xudo xolasa proterka etib qo'yib mana. Ko'pchilik so'raydi endi bizdan. Kunda telefon tanmaydi. Xudoga shukr. Mana shunday deb proterka qilinadi. Mana shunday apparatlar bilan. Mana shunday o'zing proterka qilinadigan narsasi bor. Shuni proterka qilinadi. Bu narsa qum bo'ladi. İçinde qum, shu bilan ishqalanib proterka qilinadi. Bu proterka qilinmay bosilsa bo'lmaydi, umuman bo'lmaydi. Iloji bo'lsa proterka qilib, teshkirib, ishonchli qilib qo'yganlaringiz yaxshi. Lachin головка. Xolasa ishlab o'tiribmiz bizlar. Shunday akalar. Telefon qilinglar, lekin bizga polniy motorda noldan oxirigacha yig'ishgacha bo'lgan vaqtda biz sizlarga vaqt ajratib, mentib o'tira olmaymiz, lekin qo'ldan kelgancha obishni misol uchun skorostiga chiqib turibdi. Yo bo'lmasa buni shaqirtab turibdi. Shuni video qilib Telegram, WhatsAppdan tashlab bersanglar aytib bera olamiz, lekin noldan motor yig'ib o'tirish bizda bo'lmaydi. Telefon qiladi birovlar, motorim deydi sochilib yotibdi, shuni telefonda tushuntirib ber deydi. Tab jinab bo'lgancha deydi-da, taxlab bo'lgancha deb turibdi. Bizda unday vaqt yo'q axir. Mana hozir ishni qo'yib telefonda gaplashib o'tirsak, buning egasi kelib bizga so'gadi. Shu yoqda shu mototsikllarimiz bor menga. Shunday hurmatli do'stlar, podpisatsiya bo'lmaganlar Instagramga o'tib podpisatsiya bosib qo'yinglar. Instagram kanalimiz, YouTube kanalining balandida turibdi. Telegram kanalimiz ham bor. Telegramga ham o'tib sotiladigan narsalarni reklama qilsanglar bo'ladi. Instagramda ham zo'r istoriyalar qo'yib turibmiz. Kirib podpiska bosib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha bilaman, 80-90% odam Instagramga kiradi. Instagramga kirib podpisatsiya tashlab qo'yinglar iltimoslardan. Bu videoni Instagramga, YouTube'ga joylayman, xudo xolasa. Qanday shunday aloqa chiqaradilar. Keyin skuter akkumulyatorlarimiz ham keldi. 2026-yilning akkumulyatorlari 330 ming so'mdan beramiz. 2026-yil akkumulyatorlar skuterdagi 20 amperli. Kelaverasizlar. Manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida. Qoraqalpoq Beruniy tumanida. Shuni aytib o'tmasak, telefon qiladi. Alo desang, qayerdansan deydi. Beruniy Qoraqalpoq desang, yaxshi yetib qo'yadi. Biz ham moy qo'llarimiz bir vaqt ajratib o'tirishimiz kerak bo'ladi. Shu odam e'tibor berib aytib ketamiz. Mana shunday stoplarimiz ham bor, xudo xolasa obishni. Bunday ham bor, qarasanglar, strelka qilsa ham bor. Ustanovka qilib beramiz. Kelaverasizlar. Mana shunday tutqichlar ham bor. Ber narsasi bor, xudo xolasa bezamizda. Obuna bo'lib, aytganday like bosing, xudo xolasa. Kanalimizni rivojlantirib, aktiv pasayib ketgan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimda sotiladigan narsalar bo'lsa reklama qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha.